Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana xudo xolasa gilos ko'chatlarimizni ichlarini tozalab o'tayapmiz. Bo'ylariga ahamiyat berasizlar. 1 litrli usulda tayyorlanyapti. Mana do'stlar, gilos ko'chatlarimiz. Bu 1,5 gektar yer maydonida xudo xolasa zakaz qilgan insonlar bor. Oldindan bizga ishonib, navini ishonib, ko'chat holatini chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa do'stlar, bugundan ichlarini o'tayapmiz do'stlar. Mana bo'ylari уже 2 metrdan o'tdi do'stlar. 1 litrli usulda ketyapti. Qalinlari ham yaxshi. Endi bo'yni u darajada o'stirmaymiz, endi semetramiz. Avgust oyida azot beramiz sulfat ammonium bilan do'stlar. Ko'chatlar holatiga bitta baho beriladi. Farg'onalik bog'bonni mehnatlari shu bo'ladi. Xudo xolasa ertamanda yoz kunda ishlayapmiz. Abitdanki buni ichida ishlab bo'lmaydi, sababi o'ta dim bo'lib ketadi. Ichiga kirib bo'lmaydi. Sog' bo'lasizlar, zakaz qilgan insonlar. Mana ko'chatlaringni xudo xolasa yaxshi qilib qarayapman. Mana o'sha bo'ylari ham normalniy. Bularimiz ham mana do'stlar. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar, layklarni bosinglar. Kimga gilos ko'chatlarimiz kerak bo'lsa, soni oz qoldi. Ko'p navlar zakaz bo'ldi do'stlar. Boshqa turdagi ko'chatlarimizdan bor. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar.